Assalomu alaykum, hurmatli UzAgro kanali obunachilari. Bugun biz sizlar bilan urug'dan ekilgan bodringlarimizni hozirgi holati bilan tanishib o'tamiz. Bodringlarimiz bu kungacha ancha yuk berdi. Hozirgi paytda narx tushgani sababli to'g'risi bunga tarbiyalash, oziqlantirish va boshqa boshqa narsalarga e'tibor berilmay qo'ydi. Endi effekt bermaydi. Shuning uchun faqat terim jarayonlari bo'lyapti. Xo'sh, bilbil bu bodringlardan qanday natijaga erishdik? Hozir bu haqida qisqacha hisobot olib boramiz. 1 gektarlik maydonda biz 18 mingta ko'chat ekdik. 18 mingta ko'chat ekildi. Nimaga 1 gektarga 18 mingta ekildi? Kam kudeyishadi. Chunki norma aslida 22 mingta, daj kimlardir 25 mingtagacha ekadi. Biz kam ekishni tanladik. Chunki so'nga emas, sifatga e'tibor bera boshladik. Sifat deganda biz mana shu parnigimizni eni 8 metr. Avvallari 5 ta agat tortasdik. Adabiychasida agat deyiladi, buxorochasida pushta deyiladi, sabzi pushta. 5 ta tortdik. Bu safar esa biz buni 4 taga aylantirdik. Maqsad o'simlik orasida kengroq joy yaratib ishlashga, yana havo aylanishga, o'sishga yaxshi sharoit yaratish bo'ldi. Agar 5 ta bo'lganda, bodringlar orasi bir-biriga tegib qolardi. Shunda biz mana 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4-tinchisi va stoyka yana 4 ta qildik. Shu ne hisobga olganda biz 18 mingta bodring ko'chatini ekdik. 18 mingta ko'chatdan endi yo'qotishlar baribir bor. Yo'qotishlar bo'lgan bo'lsa, 1000 dona bo'lgan bo'lsa ham 17 mingtalar ko'chat qolgan deb hisoblasak, 17 mingta ko'chat jami 70 tonadan ziyodroq hosil berdi. Qisqa muddat davomida martning 10-larida ekilgan, hozir iyunni 22-chi chislasi, bugun shunaqa natija berdi. Har bir ko'chat soniga 4,5 kg, 4 kg'dan bodring tushib qolyapti. O'rtacha ko'chat soni kam bo'lganiga buni mehnati ham kam bo'ldi. Yuqori hosil olindi. Foydali ish koeffitsiyenti ko'proq bo'ldi. Biz bunga 25 mingta ko'chat ekkanimizda ishchi kuchi ko'p ketardi, oziqa ko'p ketadi, parvarishlash texnikasi ko'p ketadi, ko'chat ko'p ketadi, har tomonlama ko'p ketardi, lekin hosildorlik ko'chat boshiga 4 kilo emas, 4,5 kilo emas, 3 kilo tushib qolardi. Unda baribir ham 2,15, 1,30 bo'lib qolardi. Shuni hisobga olgan holatda biz kam ekish va sifatli natija olishni tanladik. Yaxshi natija berdi. Urug'dan ekkan bodringlarimiz 47 kunga hosilga kirdi va birinchi hosilini uzdik. Narxlar yaxshi edi. Pochinni 6000, 7000, keyinchalik 8000 gacha ham chiqib ketdi. Yaxshi narxlarda sotdik. Yoz boshlangandan keyin o'z-o'zidan narxlar tushdi. Keyin biz yozni boshlangandan keyin mana 20 kundan beri bunga hashoratga, un shudring, zamburug'li kasalliklarga qarshi ishlov bermadik. Oziqlantirib turgandik, uni ham yaqinda to'xtatdik. Oziqlantirib uni faqat terish bilan shug'ullandik. Shuni hisobiga endi bizga bu уже beradigan keltiradigan foydadan ko'ra yerni tayyorlab, kenga ekinga tayyorlash muhimroq bo'lgani uchun yaqinda bu bodringlarni qoparib yerni tayyorlaymiz va kenga ekinga tayyorgarlik ko'ramiz. Shuni hisobiga bugun sizlarga
oxirgi holat bo'yicha video olishni o'ylab turgandim. Bundan keyin palaklarimiz qoparladi. Lekin hozirgi holat ham mana ko'rib turibsiz. Bodringlarni hali solib turibdi. Gullash davom etyapti. Meva tugish davom etib turibdi. Agar oxirigacha parvarishlansa, yaxshi natija berardi. Endi iloji yo'q. Bir nimadan kechmasa, bir nimaga erishib bo'lmaydi, shuning uchun ham bu palaklardan voz kechamiz. Biz ham minnatdor bu palaklardan. O'rtacha hisobda biz 70 tonna bodringdan 1 gektar maydonda xalodni ishlatildi, gaz yoqilmadi umuman. 300 milloncha savdo qildik. Bu juda yaxshi ko'rsatkich. O'rtacha 5000 so'mdan tushgan bo'ladi bodring kilosi. Xalodni bodringga juda yaxshi natija. Yildizlari daraxt bo'lib ketdi. Odamni qo'pargisi ham kelmaydi-yu. Lekin ilojimiz yo'q. Keyin yana YouTube'da shorts videoda qo'ygan qovunchamni ko'rsataman. Parning ichida qovun ham pishaydi bo'ldi. Mana. Hozir bir 2 kg deb bo'lgan, lekin qovun oq shudring, un shudring kasalligiga chidamsiz ekan, talab ketdi. Endi bilmadim, pishib biladimi yo'qmi, xudo biladi. Hozirgi holati, hurmatli obunachilar, mana shunaqa. Bizni qo'llab-quvvatlaganlarga katta rahmat, videolarimizni like bosib, qo'llab-quvvatlaganlarga rahmat aytamiz. Agar qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, Telegram guruhimiz bu. Bemalol qo'shilishlaringiz mumkin. O'zingiz qiziqtirgan savollar, boshqa narsalar bo'lsa, guruhda bafurcha gaplashamiz. Bizni kuzatib borishda davom eting. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.